Assalomu alaykum, Hilolning o'z YouTube kanali muxlislari. Mana bugun xudo xolosa 18-aprel, haftaning dushanba kuni. Bugun ot bozoriga kelib turib, mana chiroyli videolavhalar tayyorladik qo'ldan kelgancha. Hozir boricha shu videomizni qisqa qilib bo'lsa ham YouTube'ga chiqarib qo'yapmiz. Ko'rayotganlar bo'lsa like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Mana shu turgan toyimiz 3 yosharlik Polshaning oti. Narxiga kelsak 30 million so'mga narxlanyapti ekan. Keyin biyalar tushgan juda ham. Bugun ko'p biyalar tushibdi. Biyalarning narxlari ham arzon. Bularni ham video qilib chiqardim. Kechga xudo xolos chiqarib beraman. Bemalol o'tib tomosha qilasizlar. Hilolning o'z YouTube kanalidan uzoqlashmaysizlar. Yaxshi videolar taqlab berishga harakat qilamiz. Qo'ldan kelgancha har hafta ertaga xudo xolosa vodiyda ot bozoriga borib chiroyli lavhalar tayyorlashga harakat qilaman qo'ldan kelgancha. Kuzatib borishda davom etingizlar. Kanalimizdan uzoqlashmaysizlar. Sizler bilan Hilolning o'z YouTube kanalida admini bo'ldi. Hilolning o'zim ham xudo xolosa yaxshi videolar chiqarishga harakat qilamiz.